Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Namangan viloyat kanalimizning qadrli obunachilari, qadrdonlar. Mana bugun sizlarga Namangan shahar Yangiobod dahasidan 600 tuli 4 xonaga ega bo'lgan hovli uchastkamizni obzor qilib beramiz. Demak, ushbu hovli uchastkaga qiziqqanlar bo'lsa, o'zimiz muhojirlarimiz aylanib tomosha qilamiz va kerakli ma'lumotlarga yo'l yo'lakay ega bo'lib qolamiz. Qadrdonlar, sizlarga tavsiya qilinayotgan hovlimiz yoqyaptimi? Albatta yoqishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, ushbu hovli uchastkamiz umumiy 4 xonada qad rostlagan, pastki tomonda alohida 20 metr podval ham mavjud. Xonadonimizda qurilish ishlari mutlaq yakunlangan, faqatgina ta'mirlash ishlari qilinsa bo'ldi. Kommunal tarmoqlarga to'xtalgan bo'lsak, suv svetdan umuman muammo yo'q. Manzilimiz Namangan shahar Yangiobod dahasi Kalinin ko'chada joylashgan. Monja Yangiobod mahalla idorasini shunday yonidan kirsangiz bo'ladi. Katta yo'l bo'yiga 300-400 metr masofa oralig'ida. Va ushbu xonadonimizda mana bundan kichkina bog' qismida o'z mavsumida hosilga kirgan meva daraxtlari ham bor. Ushbu xonadonimiz sifatli va mustahkam ravishda qurilgan. Yog'ochlardan qizil bo'cho yog'ochida bo'lgan. Qadrdonlar, ushbu xonadonga qiziqqanlar bemalol mana bu qo'lim ostidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, uy egalari bilan bog'lanib, miyalarini qoqib-qoqib tashlasangiz bo'ladi. O'zim muhojirlar, birodarlar, Sherdek hojilar, qiziqamiz. Pulni chang bostirmasdan bemalol ushbu hovli uchastkani xarid qilishingiz mumkin. Qadrdonlar, sizlarning doimgidek Namangan uylaridan.